barcha musulmonlarga Eid-i Qurbon bayrami muborak bo'lsin. Alloh taolo qilingan toat ibodatlarni o'z dargohida qabul qilsin, xursandchiligimizni doimiy qilsin. Bu dunyo xursandchiligini oxirat xursandchiligiga qo'shib yuborsin. Qurbon qurbonlik, jonliq so'yib qurbonlik qilish arab tilida udhiya deyiladi. Shuning uchun Eid-ul Adha deyiladi, qurbon bayrami. O'zi qurbon degan so'z aslida asli ma'nosi yaqinlashish degani. Ya'ni bizning tilimizda o'sha jonliq so'yib yaqinlashish, inson banda o'zini Alloh taologa xolisligini, Allohga o'zini yaqinlashtirish uchun, Allohning yaqiniga borish uchun, Alloh meni yaxshi ko'rsin deb nima jonlik so'yadi. Jonlik so'yib Allohga qurbonlik qiladi. Asli kelib chiqishi qayerdan? Ibrohim alayhissalom payg'ambarlarning otalari. Mana shu Ibrohim alayhissalomning qissalariga bir qaytaylik. Ibrohim alayhissalom yosh, navqiron yigit, butun xalq hammasi butlarga sig'inadi. Ya'ni butlarga hech qanday foyda, zarar bera olmaydigan toshlardan yordam so'raydi, madad so'raydi, qurbonligini shu toshlarga qiladi. Bütün butparastlar ichidan mana shu insonni tanlab, qalbiga ilm berib, iymon berib, qavmini Allohning o'ziga iymon keltirishga, aqlni ishlatishga chaqiring deb buyuradi. Alloh taolo Ibrohim alayhissalomga Ismoilni va'da qildi. Ismoil tug'ildi, ancha muddat o'tib keyin tug'ilganlar. Ibrohim alayhissalom o'zlari farzandlariga: "Ey jigarbandim, men seni qurbonlik qilishim kerak ekan. Alloh shunga buyurdi. Nima fikr berasan?" dedilar. Oila agar haqiqiy Allohni tanigan oila bo'lsa, Alloh taolo buyrug'i kelgan vaqtida "Labbay robbim" deydi. Ya'ni Allohni shunday tanitgandilarki, biz mana shunda o'rnak olishimiz kerak. Ya'ni farzandlarni namozga buyuramizmi? Namozda yalqovlik qilyapti. Yoki boshqa amallarda yalqovlik qilyapti, ilm olishda yalqovlik qilyapti. Bular hammasi mana shu da'vatimizdagi o'sha farzand tarbiyasidagi qosirligimiz. Ana shunday yaxshi insonlar chiqishi uchun otalar yaxshigina bel bog'lash kerak. Ana shu payg'ambarlarni bergan tarbiyalardan o'rnak olish kerak. Yaqinda bir narsa o'qib qoldim. Bir opamiz yozyapti. "Meni qizim" deyapti, "maktabda eng a'lochi, maktabidagi eng birinchi qiz" deyapti. Ya'ni hamma fanlardan birinchi o'rinni oladi. Hamma o'sha qatnashadigan narsalarga qatnashadi, doim maqtov olib keladi. Qizim 11 ga kirdi. Qizim 13 ga kirganda o'ziga o'zi qaror berdi. "Men boshimni o'rayman onajon" deb qaror berdi deyapti. Ya'ni tarbiyani aytmoqchiman-da, Alloh taolaning buyrug'i kelgan vaqtida "Labbay robbim" deb javob beradigan farzandlari tarbiya qilgan insonlar. "Ey bolam, seni so'yaman" desalar, nima deyapti bola? Bola bo'lib ham o'sha rosa nima deydi, otasiga yoqadigan vaqtida, rosa chopqillab qolgan vaqtida, "Falamma balagha ma'asaya" deyiladi. Ya'ni Ibrohim chopadigan vaqtida deyilyapti. Bola chopib qolgan vaqtida otani ko'zini rosa quvontiradigan vaqti. Ko'chadan kelsangiz "Dadajon" deb yugurib keladi oldingizga. Mana shunday vaqtida Alloh taolo farzandingizni so'ying dedi. Bola nima dedi? "Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni inshaalloh minas sabirin." "Ey otajon" deyapti. Otayam deydi: "Ey otajon, sizga berilgan buyruqni bajaring" deyapti. Ibrohim alayhissalom farzandini yerga yotkizdi, yerga qaratib. "Falamma aslama" ikkovlari Allohning buyrug'iga taslim bo'ldi. So'zsiz taslim bo'ldi. "Labbay robbim, xo'p bo'ladi robbim, aytganingni qilaman. Nafs ketmaydi bu yerda, jonim bolamidi, qancha yildan keyin ko'rgan edim. Yo'q, Alloh aytdi, xo'p bo'ladi. Farzandi ham xo'p bo'ladi" deyapti. "Falamma aslama" ikkovisi taslim bo'ldi. Aslam degan taslim bo'ldi. "Va tallahu lil jabin" peshanasi bilan yerga yotkizganida Alloh taolo aytdiki: "Ya Ibrohim, qad saddaqta ru'ya." "Ey Ibrohim, bo'ldi, siz tasdiq qildingiz. Siz imtihondan o'tdingiz." Ibrohim alayhissalom og'ir sinovlarda bo'lganlar. Alloh taolo Ibrohim alayhissalom haqlarida aytadiki: "Va idibtala Ibrohim robbuhu bi kalimatin fa atammahunna." Ibrohimni sinagan edik, sinovni eng cho'qqisiga chiqardi deyilgan. Undan keyin "va fadaynahu bi zibhin azim" deyiladi. Ya'ni o'sha Ismoilni so'yilish o'rniga biz Ismoilni fidosi uchun bir qo'chqor chiqardik deydi Alloh taolo. Ana shundan keladi, ya'ni o'sha qurbonlik qilish. Men bu oila haqida yana ozgina to'xtalmoqchiman. Ibrohim alayhissalom Hojar bilan o'g'illari Ismoilni Makkaga tashlab kelganlar. Ana shu ona farzandi uchun, ya'ni o'sha Allohning buyrug'i ekan deb xo'p bo'ladi deb o'sha yerda qoldi, sahroda qoldi. Farzandi uchun u yoqdan bu yoqqa chopgan tog'i Safo Marva, biz haj umraga borganda Allohning zikrini o'sha yerda aytib chopamiz. Ya'ni o'shalarni bosgan qadam joyini ibodat qiladigan joy qilib qo'ydi. Ya'ni Allohga ibodat qilamiz, lekin o'shalar qilgan yugurgan joyida. Ana shu Ibrohim alayhissalomning farzandi o'zini fido qilgani uchun, Ibrohim alayhissalom ham o'zini farzandini fido qilgani uchun Alloh taolo mana shu shariatni hozirgacha davom ettiryapti. Ya'ni islom ummatida ham bu qurbonlik qilish bor. Qurbonlik qilish Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sunnatlari, ya'ni tarixi shu yerdan keladi. Bir yilda 365 kun bo'ladigan bo'lsa,
mutlaka en uluğ gün. Hayit günü ve hayitten bir gün aldığı günde. Arafa günü barchamizga ma'lum. Hacı otalarımız, hacı analarımız, yani hacılarımız Arafa meydanında, Arafat tağında Allah Azze ve Celle'nin merhametine layık bo'ladigan, Allah'ın merhametinden nail bo'ladigan uluğ bir gün. Bu günde o joylarga yetkenler var, yetmeyenler var. Elbette o joylarga yetmeyenler siz bilen bizge o'xshagan yurtida, uyida, bola chaqasini quchog'ida qolganlar uchun ham aynan ular uchun qanchalik ulug' kun bo'lsa, bizlar uchun ham xuddi shunaqa ulug' kunda bu kun. Ya'ni bayram albatta inson hayoti davomida nishonlaydigani, e'tibor berib, o'sha kunni kutib yashaydigani kunlari ko'p bo'lishi mumkin. Lekin hayotimizdagi bu kutib yashaydigan kunlarimizdan eng asosiylari, eng ulug'lari ikkita. U ham bo'lsa Eid Ramazon va Eid al-Adha. Ya'ni Qurbon bayrami bilan Ramazon bayramimiz. Nega? Chunki bu bayramlar shunchaki bayramlar emas, balki bu bayramlar Alloh azza va jalla tarafidan belgilab berilgan, Alloh tarafidan tayin qilingan va bu kunlarda juda-juda katta mukofotlarga, ajrlarga erishiladigan bir kunda. Ya'ni buni bu qisqa bir so'zlar bilan to'liq ifoda qilib berishimiz qiyin bo'ladi, lekin menimcha shuni bilishimiz yetarli. Onadan yangi tug'ilgandek bo'ladigan bir kunlar, agar bu kunlarni qadriga yetadigan bo'lsak. Albatta bayram bayramdek bo'lish kerak. Bayramni o'ziga yarasha ya'ni kasb etadigan, aks etadigan ma'nolari, mazmun mohiyatlari bor. Bularni eng asosiylari biz qo'limizdan kelganicha, imkonimiz bo'lganicha avvalambor o'zimiz, yaqinimiz, ahli oilamiz, diyori do'stlarimiz, mahalla ko'chilik, vatandoshlarimiz bilan birgalikda bu kunlarni mumkin qadar ko'tarinki ruh bilan, xursandchilik bilan o'tkazishligimiz. Aynan mana shu ko'tarinki ruhni, xursandchilikni ta'minlaydigan qo'limizdan nima kelsa qilishligimiz. Bayram kunida xuddi Ramazon hayitida bo'lgani kabi ilk qiladigan ishimiz takbirlar bilan, Alloh taoloni ulug'lashlik bilan, maydonlarda, masjidlarda, jamoatlar bilan yig'ilib Robbul alaminga ibodatlar qilishlik bilan biz bayram kunimizni boshlaymiz. Qurbon hayitida ikkinchi qiladigan eng muhim ishimiz aynan mana shu tayyorlab qo'yganimiz jonliklarni so'yishlik va bu bilan Alloh azza va jallani rizosini qozonishlik va bu so'yilgan jonlikni, qurbonlikni bu bayram kunlarida beva, bechora, miskin, yetim, yesir yoki yor do'stlarimiz bilan birgalikda, demak, xursandchilik o'laroq nishonlashligimizda bu qurbonliklarda, qurbonliklarni ya'ni tarqatib, yeb, ichib, o'yin, kulgu qilishligimiz maqsadida bu ishlarni Alloh taolo bizlarga joriy qildi, buyurdi. Bismillah, alhamdulillah, va salatu va salam ala rasulillah, amma ba'd. Biz modomiki musulmon ekanmiz, Alloh taolo islomda biz uchun qurbon hayitini bayram qilib berdi. Va bundan oldin Idul Fitr Ramazondagi hayitni ham. Islomdagi qanday bir amalga qaramang, xursandchilik bo'lsin, musibat kelgan holatdagi bo'lsin, ibodat holati, ayollar bilan bo'lgan munosabat, hamma holatlarda Alloh taolo qanday munosabatda bo'lishimizni o'zi o'rgatgan. Chunki o'zi yaratganda bizni. O'zi yaratgandan keyin qaysi holatda qanday muomala qilishimizni ham o'zi o'rgatib qo'ygan. Shuning uchun islom diniga bir nazar soladigan bo'lsak, yaxshilab qaraydigan bo'lsak, uchta narsani birlashtirilgan islom dinida. Uchta e'tiborni birlashtirilgan. Bittasini qolib, bittasini e'tibori berib, yana bittasi esdan chiqqan emas, balki uchta e'tibor doimo birga bo'ladi. Birinchisi qalbga bo'lgan e'tibor, ya'ni ruhiy e'tibor, ya'ni iymonga qaraladi bu. Ikkinchisi aqlga, uchinchisi badanga. Ya'ni mana shu uchta e'tibor doimo birga bo'ladi. Uyqudan turishingizdan boshlab to yotganingizcha, hatto kechasi turib qolganingizda ham. Nima uchun buni zikr qilindi va men shunga nuqtaga hozir qaytaman, dazginadan keyin hayitga qaytamiz.
Faqatgina badanni o'ziga e'tibor beriladigan bo'lsa, aqli o'smay qoladi odam. Ruhi ham doim tushkunlikka tushadigan, siqiladigan bo'ladi. Faqatgina ruhiy tomonga e'tibor beradigan bo'lsa, badan haqqini ado qilmagan bo'ladi. Faqatgina aqlga e'tibor beradigan bo'lsa, ikkovini ham. Shuning uchun hamma holatlarda 3ta narsaga barobar e'tibor beriladi. Bu irqqa emas, yoki qavmiyatchilikka, millatchilikka, yoshga, katta kichik, erkak ayollarga emas, balki bu butun musulmon, ya'ni butun mavjudotga, ya'ni inson zotiga. Shuning uchun hayit kuni, masalan, hayitda xursand bo'lib odam o'zidan ham ketib qolmaydi. Eng sunnat hayit, masalan, qurbon hayitida takbir aytish sunnat. Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh va Allohu akbar, Allohu akbar va lillahil hamd. Ko'chalarda baqirib baqirib aytiladi buni. Hatto butun bozorlar, ko'chalar Allohga aytilgan takbir bilan to'ladi. Butun hamma joydan takbir ovozi keladi. Alloh taologa hamd sano etish, Alloh taoloni ulug'lash. Alloh bizni yaratibdi, bizni xursand qildi. Alloh taologa hamd sano bo'lsin. Hamma holatda, hatto yeyish ichishda ham, hatto kechasi uyg'onib qolganda ham doimo ruhiy ozuqa bilan, ruhiy bog'lanish bilan ruh tomonidan va badeniy tomonidan, aqliy tomonidan Alloh bilan bog'liq turiladi. Mana shunda odam adashib ketmaydi. Buni muqobilida biz g'ayri dinlarni ko'rishimiz mumkin. Bayramda nima holatlar yuz beradi ularda? Nima uchun bayram qilinadi aslida ularda? Badan maza qiladi ularda, misol uchun, ya'ni nafs maza qiladi. Alloh taolo bilan bog'lanish umuman yo'q. Bayramdan keyingi holatlar, bayramda bo'ladigan iflosgarchiliklar, qotilliklar, yomonliklar hammasi bayramda to'kib sochiladi. Musulmonlarda unaqa emas. Hamma tomonlama odob axloq, juda ham xursand bo'lib ketganda ham va musibat tushgan paytda ham. Shuning uchun bu qurbon hayiti biz uchun yana bir bor musulmonlar o'zini madaniyatini ko'rsatib berish, o'zini odob axloqini butun dunyoga ko'rsatib beradigan bir fursat. Alloh taologa takbir aytish, chiroylik masalan kiyimlarni kiyish, erkaklar va ayollar, lekin ayollar noto'g'ri tushuncha bo'ladiki, ayollarda hayit ekan deb butunlay ochiq-ochiq kiyimlarni kiyib yuborish bu shariatga to'g'ri kelmaydigan holat bu. Yopiq, chiroyli kiyimlarni kiyish, hatto hayitda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam chimildiqdagi qizlarni ham hayit namoziga musolla deyiladi, namozgohga, hayit o'qiydigan namozgohga olib chiqishni buyurganlar. Hatto uzrli holatdagi ayollarni ham. Nimaga? Chunki xutbadan bahramand bo'lsinlar, musulmonlarni ko'pligini ko'rib qalblari to'lsin. Ya'ni didalari to'lsin buni ko'rib, musulmonlar ko'pligini ko'rib, ular ham xursandchilikka sherik bo'lishsin. Nafaqat uyda o'tirish emas, balki chiqish kerak ular ham hayit namoziga. Hatto hozir aytilgandek, uzrlik ayollar ham chiqishadi hayitga. Ular ham birga nishonlashadi. Namoz o'qishmaydi, lekin xutbadan bahramand bo'lishadi. Shuning uchun hayit namozi masjidlarda emas, balki stadionga o'xshagan, keng yaylovga o'xshagan keng yerlarda bo'ladi. Iloji boricha ko'proq odam to'planib, ko'proq hamma bu narsani ko'rib bahramand bo'lishlik uchun. Mana musulmonlarning odob axloqi, madaniyat hatto bularni hayit namozlarida ham ko'riladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinaga kelganlarida madinaliklar ikkita bayram qilardi. Alloh taolo buni o'rniga sizlarga yaxshiroq bayram berdi. Ramazon bayrami bilan nima qurbonlik bayram dedilar. Haj amallari tugagan vaqtida bo'ladi bu. Haj amallari tugagan vaqtda qilinadigan hayit. Ya'ni qarang-da, ibodatning orqasidan ibodatga ulanib ketyapti. Ibodatning orqasidan ibodatga ulanib ketyapti. Ya'ni hayitlarimiz ham ibodat bizni. Xursandchiligimiz ham ajr olamiz. Xursandchilik bayram qilsak ham Alloh taolodan bir narsalar o'zimizga nima qilgan bo'lamiz, erishgan bo'lamiz-da. Alloh taolo bandalardan foydalanmaydi. Bandalar faqat Allohdan oladilar. Faqat xolis bo'lib olishi bilsak bo'ldi. Mana shu kunlar zikr kunlar deyiladi. Zikr kunlar to'xtamasdan Alloh taologa tahmid, ya'ni hamd, tasbih, takbir, la ilaha illallohlar aytiladigan kun. Xossatan Arafa kundan boshlanadi. Bu ulug' kunlar o'zi 10 kun, to'g'rimi? 10 kun ibodat qilib o'tildi. Inshaalloh Alloh qabul qilgan bo'lsin hamma ibodatlarni. Arafa kuni roza tutilish Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 2 yil kafaratiga Alloh taolo kafilman degan dedilar. Ya'ni Allohdan umid qilaman dedilar-da, ya'ni o'tgan yili bilan kelasi yil gunohlarga kafarat bo'ladi Arafa kuni dedilar. Arafa kundan keyin bayram qilinadi, hayit kuni bo'ladi. Hayit kuni bo'lganda yana takbirlar to'xtamaydi. Ya'ni Arafa kundan har namozdan keyin takbirlar bor, buni
nimalarda aytiladi inshaalloh. Aytilgan ham shuncha vaqtgacha Arafa kuni bomdoddan keyin boshlanadi. 5 kun har namozda farzdan salom bergandan keyin Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh, Allohu akbar deb takbir aytiladi. Bu erkin takbirdan tashqari. Erkin takbirdan tashqari bu har namozlarga bog'liq 23 ta namoz orqasidan takbir aytiladi. Bu ham o'sha hayit kunlari qilinadigan odoblardan. Hayit kuni qilinadigan odoblardan nima deymiz? Demak, birinchi yuvinib, taranib, yaxshi kiyimini kiyib, bu hadislarda bor. Yuvinish sunnat, g'usl qilish sunnat, atirlardan, xushbo'y narsalardan qo'yish sunnat, eng chiroyli kiyimini tanlab kiyish sunnat. Undan keyin to'xtamay takbir aytib, o'sha namoz o'qiladigan joyga piyoda yurib borish sunnat. Hayit kuni qilinadigan ishlardan da. Keyin hayit kuni qaytgandan keyin Rasululloh aytganlarki, bugun qiladigan birinchi ishimiz hayit namozini o'qiymiz deganlar. Bugungi qiladigan birinchi ishimiz hayit namozini o'qish. Hayit namozidan qaytgandan keyin birinchi bo'lib qurbonligini so'yadi inson. Hayit namoziga ketayotgan vaqtida boshqa yo'ldan ketadi, qaytishda boshqa yo'ldan qaytadi. Musulmonlarni tabriklaydi, salom beradi, yuzi ochiq bo'ladi, tabassumli bo'ladi. Imkon qilsa o'sha miskinlarga ehson qiladi. Boshqa yo'ldan qaytib kelib qurbonligini qilib, birinchi bo'lib qurbonligidan yedi. Bu kunlar yemoq, ichmoq, Allohni zikr qilmoq kunlari deganlar. Bu kunlarda inson oilasiga ham kenglik qilish kerak. Oilasi uchun ham keng nima deydi? Xursandchilik tomonini ham kenglik qilish kerak. Yemoq, ichmoqida ham bag'ri kenglik bilan sarf qilsa arziydigan. Mana shu kunlar xursandligi yosh bolalar esida qolib ketadi. Biz yoshligimizda shunaqa xursandchilik bo'lardi. Ya'ni ana shu xursandchilik bu Alloh taolaning shiorini ko'tarish kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'sha masjidda habash yigitlar, habash bolachalar nayza otib o'ynardi. Oysha onamizga aytdilarki, "Xohlaysanmi, ko'rasanmi?" dedilar. Oysha onamizga o'zlari Rasululloh aytayaptilar. Ya'ni oila sizga bizni aylantiring, bizga dam bering deb talab qilish shart emas, hatto o'zingiz oldindan taklif qiling. Oilaga o'zingizdan taklif qiling, qalbingizni keng qilib, "Yuringlar, sizlarni aylantiraman" deng. Oysha onamizga aytdilarki, "Tomosha qilish xohlaysanmi?" dedilar. Payg'ambarimiz o'zlari borib chaqirdilar uni bolalarni o'ynayotgan Rasulullohni yonlar yelkalarga kelib Oysha onamiz o'sha o'ynayotgan bolalar tomosha qildilar. Tomosha qilib to'ygalardan keyin bo'ldimi deganlarda ha dedilar Oysha onamiz keyin bo'pti dedilar payg'ambarimiz. Mana shunday, ya'ni oilaga ham kengchilik qilish kerak. Bayramlarimizni albatta o'ziga yarasha nimasi bor? Odobi bor, arkoni bor. Xususan har millatni o'ziga xos bo'lgan jihatlari bor. Ya'ni dinimizda berilgan taraflari va undan tashqari har bir millatni yana o'zida shakllangan o'ziga xos jihatlari bo'ladi-da. Bularni agar sanaydigan bo'lsak, umumiy qilib bir osongina qilib shuni aytishimiz mumkin bo'ladiki, xursandchilik bag'ishlaydigan, xursandchilik tarqatadigan, xursandchilik ulashadigan nima ish bo'lsa, nima ish qo'lingizdan kelsa, bularni barchasini qiling, qilishlikka harakat qiling, birortasidan ta'viz bermaslikka harakat qiling. Bayramlarda eng birinchi navbatda oradagi xafagarchiliklar, yana kuduratlar bo'ladi-da insongarchilikda. Kim bilandir xafalashib qolgansiz, kim bilandir arazlashib qolgansiz, kimdandir ko'yiniz qolgan turli sabablar bilan. Qizig'i yo'q uni. Biz bu yerda hozir nima uchun shunaqa bo'lganini deb so'ramaymiz. Nima bo'lsa bo'lgan, o'tgan. Bayram kunlarida eng birinchi qilinadigan narsa mana shu xafagarchiliklarni ketkizishlik. Hech kim sizdan xafa bo'lmasin va birinchi navbatda siz hech kimdan xafaligingiz qolmasin. Qalbingizdagi nima bo'lsa to'king, chiqaring, qutuling, bir yangilaning. Ayni shaklda boshqalarni agar xafa qilib qo'yadigan bir ishlaringiz bo'lgan bo'lsa hayot davomida ulardan borib halollik olishlikka, ulardan borib rizo olishlikka harakat qilishlik, bu menimcha bayramda qilinishligi kerak bo'lgan eng birinchi ishda. Undan keyin albatta ota-ona, farzand, ahli ayol, qo'ni-qo'shni, ya'ni yaqinligiga qarab, eng yaqinlardan boshlab siz qo'lingizdan kelgan uslublar bilan, qo'lingizdan kelgan yo'llar bilan nima qiling? Xursandchilik ulashing. Ayniqsa bolajonlar, bilasiz, bu borada eng muhtoj toifa, ya'ni ozgina narsa bilan ularni xursand qilish mumkin, lekin e'tibor qilishimiz kerak-da. O'sha e'tiborimiz bo'lmasa chetda qolib ketib qolishadi. Xuddi shunday ayollar, xuddi shunday
yakınlarımız, xeş akrabalarımız. Eğer ki uzakta bo'lsalar ham, bugünkü kunda dünya bir kichkina qishloqqa aylanib qoldi. Dünyanın o bir burchagida bo'lsangiz ham, bir do'stingizni, bir akrabangizni ko'nglini olishligingiz uchun imkoniyat katta-da. Bir telefon bilan, alo deyishlik bilan, ikki enli xat yozishlik bilan, bir chiroyli bir rasm yuborishlik bilan ko'ngil olinishligi mumkin, xursandchilik ularni ulashishlik mumkin. Yani bayramlarda nimalar qilishimiz kerak desiz, men shularni aytgan bo'lardim. Xursandchilik ulashaylik. İmkaniyat hammada har xil. İmkaniyatingiz keng bo'lsa, keng ulashing. İmkaniyatingiz torroq bo'lsa, baholi qudrat Alloh taolo toqatdan tashqari sizga buyurmaydi. Nima qiling? Xursandchilik ulashing. Xursand bo'ling, xursand qiling. Albatta men bu fırsatdan foydalanib bütün İslam alamını, Müslüman milletini ve xosatan Özbekistan ahlini ve xosatan Registon telekanalining muxlislarini bizi tanigan tanimagan barcha dost birodarlarimizni bu ulug' ayyom bilan muborakbod etaman. Alloh taolo barchalaringizni xonadonlaringizga fayz, barakot ato etsin. Bu ulug' kunlarda qilgan ibodatlaringiz, o'qigan namozlar, qilingan duolarni Alloh taolo ijobat qilsin. So'yilgan qurbonliklarni Alloh taolo dargohida qabul qilsin. Qurbonlik so'ygan odam so'ygan jonlig'ini tushkularini miqdoricha deb va'da qilganlarda Rasululloh Alloh taolo gunohlarini kechirishni va'da qilgan ekan. Robbim barchalarimizni so'ygan jonliklarimizni o'zining yo'lida dargohida qabul qilsin. Robbimizga bo'lgan ixlosimiz, taqvoyimiz muhim bo'lgani kabi Robbim bizdan barchalarimizdan aynan mana shu taqvomizni qabul qilishligini so'rab va yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Yaxshi kunlarda, yaxshi yerlarda ko'rishlikni Robbim barchamizga nasib qilsin. Yaxshi yerlar der ekan, albatta bu kunlarda, bu soatlarda bo'lishimiz mumkin bo'lgan eng ulug' yerlar Arafat tog'lari, Makka, Madina, Haram-i Shariflar birga-birga hajlar qilishlikni Robbim barchamizga nasib qilsin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Assalomu alaykum. Yana bir bor hayitlaringiz muborak bo'lsin. Barcha birodarlar, bu yerda ishlayotgan jamoadagilar, bular oilalari, a'zolari, bu yurtdagilar, o'zimiz yurtdagilar, bizni kuzatayotganlar, barcha musulmonlarga bu hayit xursandlik, haqiqiy ma'nodagi xursandlik bo'lsin, muborak bo'lsin. Alloh taolo faqat yaxshiliklar beraversin. Assalomu alaykum. O'zim nomimdan, butun Registon xodimlar nomidan tomoshabinlarni va butun musulmonlarni Qurbon hayiti bilan muborakbod etaman. Va bu hayitimizda iymonimizga yanada iymon qo'shilsin. G'ayratimizga yanada g'ayrat qo'shilsin. Xursandchiligimizga yanada xursandchilik qo'shilsin. Hammalar salomat bo'linglar, Allohga emanat bo'linglar.